Salon o'sha televizor va biz o'yin o'ynaymiz. Va biz boshladik. Bu Manchester City akkauntim. And the home team, it's the good old 4-4-2. Borligiga hop bizga oppa oppalik oppalik hop. Bruno Fernandes. Oppa Bruno Fernandes. He's got control of the ball. And he's won it back for his team. Yo'q. What a chance! Yo'q, hakamga tegdi-ku. The shot's on. Casemiro yo'q. And the deadlock's broken. How will the other team respond? Yaxshi o'ynadi ekan demak. Winning forward. Так, pas beramiz. Good interception. De Ligt Sham. A strong tackle. O'sha hamma tanimagan tug'dan bilmadim, tanisaligida. Uses his head. Is this the moment? Gol! Oh, he tried his luck there, but it's just Peter. off target. 1 minut o'tibdi. Surely now. He's missed and it hits the side netting. Что он target qaytadi ichkariga. Headed on. Ichkariga pas ana. They've made the breakthrough. Offside Here's a bo'lmasin. fantastic chance to Taq. score. Voy, endi deb boshlaydim-ku. Yo'q, nima edi bu? Ey. Intercepted. Yo'q. Hozir 1 minut. Qani, mana ekan. Opa, bo'ldi, boshladik. Ajab bo'lsang, yetgan bo'lsang. Hop, bunga pas, endi bunga va zarba. Well, he's certainly Yo'q. made the goalkeeper Gol! work. He's unlucky not to Voy! score. Gol! Now he's weighing Yo'q. up his options. And that's really close to the goal. Yo'q, Martin, nima qilding? Ball's probably gone out the stadium. It was well over. Martin bot deb kommentda yozamiz. Keyingi videoda nima o'ynaylik? Dalas o'ynaymiz. Dalas vaqti o'yin yana da. Yo'q, free kick. Qani, aytinglar. Agar free kick bo'ladigan bo'lganida obunani oqar qilib, layk qilib, qoraytirib qo'yamiz. Bo'linglar, eglama bos reklamamiz. Так. Lovely passing here. Nima, bular taktika tuzib olyaptimi haqiqatda? Bruno brings it forward. Lekin ularda taktikasi o'xshamaydi. Так, yo'q, Kasemiro basharasi yoqmaydi men. Kasemiro nima, hamma yoq yo'q deb yotibdi. Xulda. Unleashes the long shot. Ey, That shot from distance is stopped by the keeper. Yutqizib qo'ymasa, qayerga ketyapti hozir bu? Qayerga kalla qo'ydi? Kalla qo'ydi lekin. Warming up on the touchline. Is it time for a change? Nima qilgan bo'lsa ham kalla qo'ydi rostdan. Yo'q, ofsayd emas. Emas. Gol! Gol! Yes, ha. Gol! Gol! Gol, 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 gol. Wow. Koki deganlar oshirib berdi. Oshirib berib gol tiqdi. Markus Thuram deganlarni xullas men motivatorni i to'g'ri aytaman, aytolmadim. V deb oldim. Al Hop. Olamiz to'pni. Yo'q. Ofsayd bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bo'lmasdan. Yo'q, nima qiladi bu hozir? Yo'q, yo'q, yo'q. Mendan emas. Mendan lekin zo'r, zo'r, zo'r kalla qo'yganida вратарь si kalla qo'ydi. Kim edi o? Esimda yo'q. Rodri, Pedri, Pedri, Rodri, Rodri, Pedri, Messi, Pepsi, Messian, Pepsian, Pepsian, Messian, Pepsian, Messi. Messi Pepsi'da. Messi. Messi sherik bo'lib Pepsi. Xullas, ko'rdinglar. Hop, pas. Richard. Yo'q. Yo'q, yutkazish kerak emas. Yutish kerak. Bitta tepish va zarba. Yo'q. Yo'q. Oxirgi tur edi. Yo'q. Ana. Endi 90 minutdasi. No. Bo'qqa chiqaman, men nima qilaman? Taq. Paslarni berib. Hop. Opa. Hop. Yo'q. Penalti bo'lmasin-da ish qilib. Yutkazib qo'ymaydi penaltida. Penalti bo'lib qolsa. Nima muammo hozir? Bitta futbolchi orqasidan boydan beri yugurib yuribdi. Ha. Ko'ki. Yo'q, ushlab oldi-ku. Ahmoq. O'ynashni bilishadimi o'zi futbolchilar? O'ynashni ham bilmaydi, hech narsani bilmaydi. Xullas, o'yin tugadi. Tugadi debman. Tugadi debman. Extra time, half time. Oho, nima? İyi, zo'r ha, zo'r ha, ko'rdim. Yo'q. Yo'q. Gol bo'lishi kerak edi. Yo'q. Nima bu? Nima edi bu? Kurtuamidi? Men nima qilaman? Men nima qilaman hozir bunga? Aytinglar. Shunaqa qilganim uchun ham qada endi hakamcha. Basharingga to'p dedim. Hop, vaziyatni mo'ljallab. Yo'q, teshik qo'yadi. Teshik qo'yadi. Shu o'yin end of the time va penaltilar seriyasi. Yo'q. Yo'q, nima? Gol! Yes. Yo'q, yana bitta. Yes. Olmaysan. Yo'q. Yes. Yo'q. Так. Yo'q. Ne? Penalty. 200 000 degani emas o'zi. This could be To'g'rimi? the last kick of the game. Yo'q. Nima edi bu? Save qildim. Yutkazdimmi shunda men? Yutkazdimmi? Bitta penalti yuborib oladi. Today, the keeper is player of the match. Oh, yo'q. Nega? Nega, nega aytlan? Nima ismini Qodovoy aytgan. Yo'q. Yo'q. Kubokdan qolib qoldik bitta meni тупой valyutami deb. Yo'q. Ha, bo'pti. Hamma-hammaga xayr, sizlar bilan men o'sha dilisi vaqti. Albatta obuna bo'lib, like bosing. Axir yilda oxirigacha bizni 100 ga Ronaldodan ham oshib ketdi. Ronaldodan ham oshib ketishimiz kerak. Xayr.